Ana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. 2004 oxiri, ha? 2004 oxiri. Sonic Trambler motorli avtomashina. Oma, çok qismlari. Metan ustanovka qilingan, kraskalar tozami bu? Top toza, top toza. Kraskasi 100% toza, ha? Kraskasi 100% toza deyishadi. Metani bor, kutani bor. Mana çok qismlari, balonlar qanaqa? Balonlar yangi balonlar. Shunka bormi? Shunka yo'q. Salon qismlari mana prosta varianti avtomashina. Polik chuqollari bor. Probeg 171 000 km masofani bosib o'tgan. Orqasini ham biz ochib qo'ysiz. Orqasini bir ochsangiz. Metallari mana turibdi. Zapas balonlari bor. Ana chok qismlar hammasi. 1 metan. Madona podglamni ustiga turgan deb ayt. Aha. Madona podglamni ustiga turgan mashina deyshapti. Narxi nechi pul bo'layapti? Narxi qancha bo'layapti? 55 million narxi o'cha. Varianti ham bormi buni? Naqd pulga varianti. Faqat naqd pulga kelishsa bo'ladi. Savdosi ham bo'ldimi bu? Qanchagacha bo'ldi bermay qolganingiz? 47 ga bermadik. Hozir savdo bo'ldi. 47 ga bermadingiz-a? Tepasidan kelsa bo'ladi 47 ni. Kelsa 47 ni tepasidan kelsa bo'ladi. Nomeringizni bering. Yo'q, 97 lik. 97 kodi bular. 552 21 21 07 07. Qayerdagi edi bu? Dino o'zining avtomashinasi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Motorlar Sonic Trambler motor. Hop, bu yon taraf mana chok qismlarining ko'rinishi, metallari ham bor avtomashinada. Akkumulyatorlar yangi qo'yilgan. Bu tarafini ko'rinishlari mana. Bu tarafi. Yangi balonlar taqilgan mana. Xo'p, hozir salonni ko'rsak. Salon eshik avshikalari, polik bor, chuqur bor, baram o'rnatilgan. Xo'p, audio sistemani ham yaxshisidan qo'yib qo'yishdi mana. Afsuski eshitib ko'rsata olmaymiz u. Ammo zo'rdan probeg qancha bo'lgan aka? Ko'rsak bo'ladimi? 239 000 km masofani bosib o'tgan. Hop, salonni qo'shimcha o'zgartirishib. Bagajni ochmaydi. Ochilmaydimi? Orqa eshik avtomashinalari, polik chuqur. Nasi bor. Sumka ham polni bormi? Aha, polni 5 sumka qilingan. Polni yon taraflarining ko'rinishi. Narx qancha bo'layapti buning aka? Qancha? 45 deymiz. 45 million narx qo'ysa bu avtomashinaga. Variantiga ham bormi? Varianti yo'q. Orqasida metani bormi aka? Ha, metan. 80 talik metan qiymati. Orqasida 80 talik temir metani bor. Zapaskalari ham bormi? Zapaskasi yo'q ekan. Variantiga yo'qmi bu? Variantiga bo'lib to'lashgan. Nomerlari yozib qo'ying aka. 97 kodi bilan. 243 94 99. Mana Nexia birlari so'ragan obunachilarimiz uchun 1996-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Sonic Trambler. Supermi, prosta mi bu? Super konsoler mi? Shundaydi-da. Prosta mi? Konsoler bor. Zavodga chiqqan konsoler. Zavodga konsolerlari bor ekan. Prosta varianti ekan lekin. Hop, yon taraf chok qismlari, metallar ustanovka qilingan, reduktorlari ko'rinib turibdi. Mana yon taraf shoklari. Xo'p, yon tarafdan ko'rinish mana. Aha, balonlari mana yangi balonlar qo'yilgan. To'rttalasi ham yangi, shumkasi bormi? Yo'q, shumkasi yo'q. Xo'p, eshik avshikalari ko'rinishlari mana. Polik bor, chuqol, chuqolmi? Yo'q, chuqol emas. Va bu audio sistemasi. Probeg qancha bo'lgan? 243211 km masofani bosib o'tgan. Nexia sidinalari. Orqasini ochib qo'yamiz. Hop. Mana orqa eshik avtomashinalari. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Poliklarimiz bor orqaga.
Çorpalım ben ya hasta. Bu taraftan görünüşü azdır, ortasını açıp göstereyim. Hop, bana metalları var avtomaşinada. Hop, bıçak kısımlarını bir kurup etsek. Bıçakları kanaka durdu bana, çokları yok. Zapas balonları. Orkaca bana buna kay. Köksü bitle koyun. Hop, hazır mı? Söyleyemez. Bunu narxi necha pul bo'lyapti aka? 46 million deyilyapti. 46 million narx qo'yishyapti. Aha. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bo'ldi aka? Savdosi uyda bo'lgan 39 million. Hozir bozorda endi narxidan baland beraman. Uyda 39 million savdosi bo'lgan deyshyapti. 40 dan baland bo'lsa gaplashsa bo'lar ekan avtomashinani. Kraskasi qanday bo'lgan aka? Sepilgan bir sulay bu? Bor, endi radno joyim bor. Eshik-tishik, bilog'i svetno bor. Aha, petnolari bor ekan avtomashinani. Nomerlaringizni berib qo'ying aka. 99 kodi bilan 577 7091. Mana yana Nexia 1 so'ragan obunachilarimiz uchun 1991 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Motor Sonus Tramvior motorda. Xo'p, mana yon tarafini chok qismlari adashmasam hali benzinda yurganga o'xshayapti-yu. Bu taraflari mana ko'rinishlari. Bu yon qismidan ko'rinishi. Balon holatlari mana. Yangi balonlar qo'yilgan. Benzinda yuribdimi aka? Benzinda yuribdim. Aha. Ichida hech bo'lmas yo'q. Eshik shufkalari, polik chuqollari bor. Probeg qancha bo'lgan? 330 000 km masofani bosib o'tgan. Talonda qo'shimcha o'zgartirishi, orqasini bir ko'raylik. Orqasi ochiqmi? Chiqmay. Orqa eshik shufkalari. Orqada ham polik chuqol hammasi bor. Partalar ham taqib qo'yishdi. Shumkasi yo'q-a? Yo'q, shumkasi yo'q. Mana daraxtdan ko'rinishi buni. Orqasini bir ochib ko'ramiz. Mana metanga joy ajratilgan-ku, ammo metan hozircha yo'q. Xo'p. Mana choq qismlari hammasi toza turibdi. Çırp çırpın joyları yok. Bu akabın narx kança böyle yaptı? 35 milyon narx koyuşa bu hafta maşine gibi. Bunu varianti kim kaplaştı böyle adam aka? Varianti baştan kançasını verirse böyle? Baştan 20 milyon verirse koyganda varianti kim kaplaştı böyle adam. Kraskalar kanda sepilgen bu aka? Sepilgen joyları bu adam. Aha, radyo oturgen joyları mı? O da sepilgen joyları mı? Ha, radyo turgan joylari ham. Orqada zapas gaz ko'rinmadi, qo'shib beriladimi yo'qmi? Qo'shib beriladi. Uyga turibdi, qo'shib beriladi zapas gaz balonlari. Nomerlaringizni berib qo'ying aka. 91 kodi bilan. 901 1044. 1044 mi? 1044. Mana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2003 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi. Sonus Tramvior motorda turibdi avtomashinamiz. Hop, yon taraf çok kısımlarını bana görünüşleri metanlar ustanofka kılınken. Hop, bu taraflarını görsetsek bana bu taraflarını görünüşleri bana. Yon taraftan görsetsek. Hop, balonları. Yangi balon bular aka? Balon yangi. Aha, yangi balonlar koyduk yumuşak balonlardan. Eşik aşıkları. Hop. Polikle taşıngan. Probeg qancha bo'lgan? 669 000 km masofani bosib o'tgan. Ana chiqol yo'q ekanda ekan. Chiqol yo'q. Shumkasi bormi? Shumkasi bor. Ana orqa eshik shufkalari. Orqada ham polik bor. Chiqol yo'q faqat. Orqasini ham bir ochib berasizmi? Ochmoqchiman. Orqasini bir ko'rsatsak. Tabletga nima skotch metan o'rnatilgan. Zapas balonlar joyida choq qismlar ko'rinishi. Hamchasi bor, chiqib qo'ydi, yuzakida. Buni almashmagan, ichiga o'tmagan. 30-40 foizcha kraskasi bor, lekin ichiga o'tmagan. Shartdi. Narxi necha pul bo'lyapti aka? 45 million narxi. Varianti bormi yo'qmi bo'lib berishga? Boshdan qanchasini bersa kelishsak bo'ladi aka? 20
25 30 milyon bersiz boshidan qolganini variantiga ham kelasiz bo'ladi. Nomerlaringizni bering. 97 kodi bilan 553 45 53.